Mehmash kompaniyasi navbatdagi hamkorimiz bo'lmish eshik rom ishlab chiqaruvchi Ultimax Akfasini ofisiga tashrif buyurganmiz. Bu yerdagi bizni mijozimizdan mahsulotimiz haqida bir ikki og'iz fikrlarni bilamiz. Xo'p, Bilolxon, asosan bizni mahsulotlarni necha yildan beri ishlatib kelasizlar? Boshlaganimizga to'g'risi 5-4 yil bo'ldi. 5-4 yildan beri foydalanib kelamiz. Oldin ham boshqa саморез dan foydalanganmiz. 5 yil oldin. 5 yil oldin ham, ha, klientlar oldida ozgina xijolat bo'lib qolish yoki qo'yaverish holatlari yoki yaxshi kirmaslik holatlari bo'lgani uchun boshqa brend qidirdi. Mehmash bizga to'g'ri keldi aka. Aynan qaysi mahsulotlarni ishlatsizlar? Xo'p, bizda ko'proq 25 millimetrli и 38 millimetrli и undan tashqari 60 millimetrli o'sha саморез dan foydalanamiz. Bundan tashqari montaj uchun ankerlar ham bor. Ankerlardan foydalanamiz. Xudo xohlasa, eshik mahkam tushyapti. Tayanch yaxshi. A'lo darajada. Zo'r, zo'r. Aka, hamkorligimiz bardavom bo'lsin. Sizlar bilan ishlashdan biz ham xursandmiz. Rahmat. Agarda sizga ham eshik rom uchun sifatli mehmat саморез lari kerak bo'ladigan bo'lsa, quyidagi raqamlarga bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi.